hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Masani Gamer do'stlar. Bugun mening kanalimda cho'tki serial chiqadi. Serialning nomi Zombie Virus ya do'stlar. Juda ham zo'r do'stlar, vashcha zo'r. Bugun chiqaruvchi serial do'stlar. U Minecraftda, короче, mening kanalimda videolarni yorug'oradigan serial chiqadi. Horror serial desa ham bo'ladi do'stlar. Vashcha juda ham zo'r. Goval Gamer degan podpishchigim so'ragan uchun do'stlar, maslahat berdi menga, bo'lmasa men chiqaraman do'stlar. Hammaga xayr, shu videomga like bosing va kanalimga podpiska bosing. Hammaga xayr do'stlar.